10 000 so'm to'plabdi. Bir kun uyda o'tirsam, "Dada", debdi, "Ha", desam, "Buni ishlating", deb beribdi-da. Qo'limga haligi pul tegishi bilan ko'zimdan shunday yosh oqdi, deydi. Oyog'imdan shunaqa bir chumalikka o'xshagan narsa jivir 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 qilib chiqdi, deydi. Ichimdan nima o'tdi, Xudo bildim, dedi. Shunday o'g'limni bag'rimga bosib, "Shu kunni yetkazganingga, shu kunni ko'rsatganingga shukur bo'lsin", deb peshonasidan o'pdim. Uyga kirib ayasini oldida yig'layatsam, "Ha, ey dadasi, nima bo'ldi?" desa, "Bolangiz, bolangiz", deyapman. Boshqa gap gapirolmayapman, deydi. "Nima bo'ldi bolamga? Nima bo'ldi o'g'lingizga?" desa, bitta o'g'il bo'lsa, nima bo'ldi desa, "Dada, ayasi, bu qarang, 10 000 so'mni dada ishlating deb beruvdi. Qo'limda pochka pochka pul kelib chiqib ketgan bo'lsa ham, коробка коробка pul qo'limda bo'lsa ham, bunaqa maza qilmagan edim. O'g'lingizni bergan bu 10 000 so'mi mani maza qildirdi", debdi-da. Biz maza qildirganmizmi? Bundan 50 yil oldingi gapirsangiz, "Ha, dadamga olib kelib topganimizni berardik", deydi. Hozirchi? Hammani alohida kassasi ham bor. Dada tirik, kassa ham alohida. Dada bu o boladan istihola bilan pul so'rayapti-da. "Pulingiz bormi?"